Jetour T2'miz. Bunga yana итальянский запчасть lar bilan qo'yilyapti. Xo'p, oldiga итальянский, orqasiga 51 talik balon qo'yib beryapmiz. Jetour X50'imiz 51 talik balon zo'r tushadi. Keyingi Cobalt'imizni ham итальянский narsalar bilan qo'yishni boshlashdi bolalar. Havolimiz tayyor bo'ldi. Bundan oldingi Cobalt'imiz chiqib ketdi. Havol tayyor bo'ldi. Hop, miyasi Lavatta итальянский, injektori I plus injektor, bu ham итальянский, reduktorimiz tayyor bo'ldi. Hop. Avval dargohimiz Sirdaryoda qo'yib kelishgan ekan, hozir to'g'irlashyapti bolalar. Hop, bu oldi komplekt polni итальянский o'zimizdan bo'lsa, balonni o'zi olib kelgan. Qolgan narsalar komplekt итальянский bizdan qo'yib beramiz. AIB M32 bilan cho'tki qilib.